avtotransport vositasini boshqarishda psixik holatni boshqarish asoslari avtotransport vositasini boshqarishga ta'sir etuvchi psixik holatlar charchoq bir xillik emotsional bosim charchoq bir xillik emotsional bosim avtotransport vositasini boshqarishga salbiy ta'sir etuvchi psixik holatlar hisoblanadi haydovchi reaksiyasining turg'unligi faqat uning jismoniy xususiyatlariga bog'liq bo'lmasdan balki charchash darajasiga ham bog'liq bo'ladi charchoq ish faoliyati natijasida vaqtinchalik ish qobiliyatining pasayish jarayonidir haydovchi uzoq vaqt dam olmasdan avtomobilni boshqarish jarayonida charchash oqibatida uning diqqat e'tibori susayib boradi charchashning dastlabki alomatlariga esnash gavda og'irligini sezish e'tiborni yig'a olmaslik qon bosimi va pulsning o'zgarishi kabilar kiradi charchagan haydovchi boshqarish usullarini uncha aniq bajarmaydi avtotransport vositasi haydovchisi shaharlararo magistral yo'llarda harakatlanganda ravon uzoq muddatdagi yo'lning bir xilligi uning e'tiborini susaytiradi reaksiya vaqtini uzaytiradi shuning uchun magistral yo'llarda bir xil tezlik natijasida uxlab qolish oqibatlarida yo'l transport hodisalari kelib chiqadi tez o'zgarib turadigan murakkab yo'l sharoiti haydovchini katta miqdorda axborotni qabul qilishga majbur qiladi bundan tashqari haydovchiga har xil omillar ya'ni kabinaga ishlatilgan gazlar tushishi qishda işte sovuq yozda issiqlik shovqin va tebranishlar yo'lning qoniqarsiz ahvoli yomg'ir yog'ishi tuman tushishi kabilar salbiy ta'sir ko'rsatadi bularning barchasi haydovchi ishini qiyinlashtiradi shu bilan birga e uzoq vaqt dam olmasdan avtomobilni boshqarganda ishonchsizlik qo'rquv kabi salbiy hissiyotlarga berilgan haydovchi emotsional bosim ostida qoladi ishchanlik transport vositasi haydovchisining fiziologik imkoniyatlari ya'ni ishchanligi uning sog'lig'iga jismoniy va ruhiy holatiga jamoada mehnatni to'g'ri tashkil etilganligiga kasbiy tayyorgarlik darajasiga bog'liq bo'lib uning ish qobiliyatini aniqlab beruvchi omil hisoblanadi haydovchi ish qobiliyatining kun davomida o'zgarib borishini uch davrga ajratish mumkin birinchi davr kirish bo'lib haydovchi dam olishdan so'ng ishga chiqqanda ma'lum vaqt yo'l sharoitiga ko'nika olmaydi vaqt o'tishi bilan uning ish qobiliyati ortib boradi ikkinchi davrning boshida ish qobiliyati o'zining eng katta qiymatiga yetadi va ma'lum vaqt davomida turg'un saqlanib qoladi uchinchi davr ish vaqtining davom etishi mobaynida ish qobiliyati yana pasaya boradi tushlik va dam olish haydovchi ish qobiliyatining yana tiklanishiga ge olib keladi kunning oxiriga kelib charchoqning ortishi oqibatida ish qobiliyati ma'lum bir jadallik bilan pastga qarab ketadi kuzatishlar haydovchi yetti soat ishlaganidan keyin ish qobiliyatining keskin pasayishini tasdiqlagan ana shu nuqtai nazardan qaraganda haydovchining ish va dam olish tartibiga rioya qilishi avtohalokatsiz ishlashning eng muhim omillaridan biri hisoblanadi haydovchining faoliyatidagi stress haydovchilik kasbi eng murakkab kasblardan biri bo'lib doimiy xavf xatar bilan bog'liq haydovchi mehnatining murakkablik darajasini avtomobilni boshqarish jarayonida unga ta'sir etuvchi turli holatlar va ularni bartaraf etish uchun ko'riladigan chora tadbirlar bilan baholash mumkin favqulodda ko'zda tutilmagan murakkab vaziyatlar ya'ni qo'qqisdan avariya holatlarining yuzaga kelishi tormoz tizimi va rul boshqaruvining to'satdan ishdan chiqishi oldi g'ildiraklarning yorilishi sirpanchiqda tik va xavfli burilishlarda avtomobilning haydovchiga bo'ysunmasligi va boshqa o'ta xavfli ziddliyatli holatlar haydovchining faoliyatida stressni keltirib chiqaradi bulardan tashqari haydovchining psixik holatlari o'ta charchashi emotsional holati ham stressning rivojlanishiga turtki bo'ladi stressning paydo bo'lishiga olib keladigan murakkab vaziyatlar harakatlanish intensivligi yuqori bo'lgan ikki yoki uch bo'lakli yo'llarda tik nishablik va xavfli burilishlarda yetarli ko'rinmaslik va quyuq tuman sharoitida transport oqimining yuqori darajada tezligi va zichligi hamda murakkab yo'l sharoitida transport vositasini boshqarish haydovchining ish faoliyatida stressning paydo bo'lishiga olib keladigan murakkab vaziyatlardan biridir haydovchining o'ta qattiq charchashi toliqishi betobligi ruhiy holati ishchanlik faoliyatining buzilishi spirtli ichimlik ta'sirida rulga o'tirish ham haydovchilarning stress holatiga tushib qolishiga sabab bo'ladi har kuni 12 soat va undan ortiq ishlaydigan haydovchilarda o'ta charchash rivojlanadi o'ta charchash alomatlariga ishtaha yo'qolishi xotira yomonlashuvi bosh og'rig'i umumiy lanjlik uyqusizlik serzarda bo'lish kabilar kiradi ish qobiliyatining pasayishi stressning paydo bo'lishiga bu esa haydovchining ko'p xatolarga yo'l qo'yishiga va natijada yo'l transport hodisasining sodir bo'lish ehtimollarini ortib ketishiga olib keladi emotsional holatni jilovlashning usullari haydovchining sog'lig'i yomonlashganda juda qattiq charchoqda kuchli ruhiy hayajonlanish va xafagarchilikdan keyin uning ruhiy holati buziladi bunday vaziyatda transport vositasini boshqarish yo'l transport hodisasini keltirib chiqarishi mumkin shuning uchun haydovchiga emotsional holatini jilovlash salbiy hissiyotlarni kamaytirish uchun autogen va ideomotor mashqlarini bajarish tavsiya etiladi shu bilan birga transport vositasini to'xtatib qo'yib o'ziga tasalli berish o'zini tinchlantirish chora tadbirlarini ko'rishi kerak o'z o'zini anglash orqali emotsional holatni nazorat qilish haydovchi betobligida qattiq toliqishida og'ir ruhiy tushkunlik sharoitidagi stress holatida emotsional holatini jilovlay olmaydi ya'ni o'zini o'zi idora qila olmaydi bunday vaziyatlarda ularning ruhiy holatini ko'taruvchi idiomotor mashqlarining ahamiyati katta idi grekcha tushunish tasavvur etish idea esa biron bir harakatni xayoldan bajarish degan ma'noni anglatadi masalan yo'lning qatnov qismiga to'satdan piyoda chiqib qolganida haydovchi bajarishi kerak bo'lgan harakatlarini his etishi kerak shuning uchun haydovchi turli vaziyatlarda bajarishi shart bo'lgan amallarni xayolida bajarib tursa juda yaxshi natijalar beradi haydovchilarni psixologik tayyorlashda autogen mashqlar ham muhim o'rin tutadi inson autogen mashqlar yordamida o'z o'zini ishontirishi natijasida zarur bo'lgan psixologik holatni egallay oladi ya'ni yo'lga chiqish oldidan haydovchi xayolan men bugun xotirjam e'tiborli tartibli bo'lishim kerak shunda yo'l transport hodisasini sodir etmayman deb o'ylaydi va takrorlaydi jiddiy holatlarda shu so'zlarni takrorlash haydovchilarga turli hissiyotlardan ishonchsizlikdan qutulishiga yordam beradi charchoqning oldini olish haydovchining mehnat faoliyati davomida charchaganligi sababli ish qobiliyati pasayib boradi ish kuni davomida yig'ilgan charchash dam olgandan keyin o'tib ketadi o'ta charchash uyquning yetarli bo'lmaganligi sababli bo'lishi mumkin ish sharoitini to'g'ri tashkil qilish to'laqonli dam olish bilan buning oldini olish mumkin haydovchi dam olsa ma'lum muddatdan keyin ish qobiliyati yana tiklanadi ish vaqti va dam olishni to'g'ri tashkil etish charchashga qarshi asosiy vosita hisoblanadi shu bilan birga ideomotorika va autogen mashqlar ham o'z navbatida charchoqni yo'qotishga katta yordam beradi charchashning xarakterli belgisi uyqusirashdir rulda uyqusiragan haydovchi yo'l transport hodisasini sodir etishi mumkin charchagan haydovchi bir qancha vaqt uyquni yengib avtomobil boshqarishi mumkin lekin to'satdan uxlab qolish ehtimoli bor shuning uchun uyqusiragan haydovchi qisqa muddatga uxlab olishi yoki gimnastik mashqlar bajarishi kerak uyqu o'chib charchoq ketgandan keyin harakatlanishni davom ettirish mumkin avtotransport vositasini boshqarishda barqaror jismoniy holatni saqlab qolish usullari kechasi <tokly> to'y buxlamaslik shuningdek haftaning oxiriga kelib charchoqning yig'ilib borishi ham haydovchining o'ta toliqishiga <helodic glos> <Arduino> olib keladi shularni e'tiborga olgan holda avtotransport vositasini kun davomida boshqarish jarayonida haydovchining barqaror jismoniy holatni saqlab qolish uchun mehnat va dam olish ketma ketligiga rioya qilish zarur agar ish uch besh soat davom etadigan bo'lsa taxminan bir soatda besh o'n daqiqalik tanaffus qilib qisqa muddatli bel qo'l oyoq uchun jismoniy mashqlar bajarilishi kerak ikkinchi to'rtinchi ish soatlaridan keyin albatta issiq choy yoki kofe ichish lozim haydovchi uchun to'g'ri tashkil qilingan ovqatlanish ham muhim ahamiyatga ega ovqat vaqtini o'zgartirish sifatsiz ovqatlanish tez charchash va kasallanishga olib keladi statistik ma'lumotlarga ko'ra haydovchining ish soati ortishi bilan yo'l transport hodisasining soni ham ortib boradi haydovchi sakkiz soat ishlaganidan keyin yo'l transport hodisasi sonining kamayib borishi haydovchilarning ish tartibi ya'ni rejimi bilan bog'liq betoblik holatining iste'mol qilingan alkogol va giyohvand moddalarning harakat xavfsizligiga ta'siri avtotransport vositasi haydovchisining ishida uning ruhiy fiziologik faoliyati va holati alohida ahamiyatga ega haydovchining sog'lig'i yomonlashganda ya'ni betoblik holatida undagi ruhiy hayajonlanish va xafagarchilik natijasida ish qobiliyati o'zgaradi yo'l holatini baholashda va biror qaror qabul qilishda diqqati sekinlashadi sezgirligi susayadi mast qiluvchi va narkotik moddalarni sezgirlik va e'tiborni susaytiruvchi dori darmonlarni oz miqdorda bo'lsa ham iste'mol qilganda ko'rish qobiliyati pasayadi ko'z o'lchami va ranglarni farqlashi buziladi ko'rish maydoni qisqaradi va aniq harakat qilish kechikadi xotira va o'ylash faoliyati buziladi ishga layoqatliligi keskin pasayadi haydovchi o'zining holatini noto'g'ri baholaydi ayniqsa alkogol ta'sir qilishi natijasida haydovchining markaziy nerv tizimi ta'sirlanadi va haydovchining axborotni qabul qilishi susayadi reaksiya vaqti ortadi fikrni bir joyga to'plash va unga amal qilish ketma ketligi buziladi halokatli vaziyatga tushgan vaqtida qaror qabul qilishda xatoliklarga yo'l qo'yadi natijada haydovchi tezlikni oshiradi taqiqlangan holatda chorrahadan o'tib ketadi o'z yo'l bo'lagi bo'yicha ko'zlangan yo'nalishni o'zgartiradi yo'l belgilari va chiziqlari talablariga rioya qilmaydi oqibatda yo'l transport hodisasining ro'y berish ehtimoli vujudga keladi o'tkazilgan ko'p yillik kuzatishlar shuni ko'rsatadiki yo'l transport hodisasida halok bo'lgan qirq besh haydovchilarning qonida 0.1% alkogol miqdori bo'lganligi aniqlangan ishchanlik holatini tiklash usullari ish qobiliyatini yetarli darajada ta'minlash haydovchining kunlik ishini qanday tashkil etishiga bog'liq ishchanlik holatini tiklash uchun har bir haydovchining ish kuni avtomobil haydovchilarining ish soatlari va dam olishlari haqida nizom asosida tashkil etilishi shart ushbu nizomga ko'ra haydovchining ish kuni yetti soatdan oshmasligi kerak agar ishlab chiqarish sharoiti yetti soatlik ish soatini ta'minlay olmasa ish soati o'n soatgacha cho'zilishi mumkin o'n ikki soatlik ish kuni esa faqat kasaba uyushmasi markaziy qo'mitasining ruxsati bilan tashkil etilishi mumkin ishchanlik holatini tiklab olish uchun amaldagi mehnat kodeksi haqidagi qonunga ko'ra haydovchiga ish kuni davomida dam olishi va ovqatlanishi uchun vaqt ajratiladi shu bilan birga kunlik va haftalik dam olish kunlari hamda yillik ta'til beriladi haydovchining ish kunini rejalashtirishda ortiqcha ish vaqti 2 kunda 4 soatdan va yil davomida esa 120 soatdan oshmasligi kerak stress vaqtida psixik holatni me'yorlashtirish haydovchi kun davomida turli sharoitlarda shu jumladan har xil intensivdagi transport oqimida ishlashiga to'g'ri keladi har xil yo'l sharoiti o'zgarishlariga tayyor turgan e'tiborli haydovchi turli xavfli vaziyatlarda ham stress holatiga tushmasligi mumkin stress holatidagi haydovchilarda yomon kayfiyat tez charchash o'ziga ishonmaslik qo'rquv hissiyotlari paydo bo'la boshlaydi haydovchi bunday stress holatdan chiqishi uchun o'z hissiyotlarini o'zgartirishga qodir bo'lishi kerak kuchli iroda va o'zini qo'lga ola bilish bilan bunday vaziyatdan chiqa olish mumkin u og'ir vaziyatning keskin o'zgarishiga o'zini ichidan tayyorlasa sharoitga moslashishi ancha oson kechadi uzluksiz o'tkaziladigan mashqlar va jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish yoqimli musiqalarni eshitish har bir haydovchining ruhiy holatiga ijobiy ta'sir etadi kayfiyati ko'tariladi javobgarlikni his etishi kuchayadi va stress vaqtidagi psixik holati me'yorlashadi shuning uchun birinchi galda avtotransport korxonalari har xil stendlar va trenajerlar bilan jihozlanishi shoh bekatlarda esa haydovchilar uchun maxsus dam olish xonalari rejalashtirilishi kerak diamotorika va autogen mashqlar ham stress holatidagi haydovchining psixik holatini ma'lum bir me'yorga keltirishi mumkin